bugun Yaponiya bilan koreyalik mehmonlarimiz kelishi kerak. Yaxshilab qaranglar. Mana buni. Assalomu alaykum. Yanje Ermanovich sizmi? Xizmat assalomu alaykum. Biz bilan borishingiz kerak. Aha. Bo'la qoling. Xo'p, hozir. Qarab turinglar. Hozir qaytaman. Hammasi sana deb bo'ldi o'zi. Rasvo bo'ldi hammasi. Qayerdan ham kelding yonimga? O'zingcha reja tuzasanmi? Sen tuzding o'sha rejani? Sen qilding-ku hammasini. Nima qildim? Sen keldingmi meni yonimga? O'sha bo'lmag'ur reja seniki edimi? Men senga qildim o'sha rejani. Sen meni oldimga keldingmi? To'g'rimi? Ay tan ol, olimtoy tan olgin. Sen meni oldimga kelding-ku birinchi. Planni kim tuzdi? Plan tuzishmas. Sen o'sha rasvo edi. Planni deb shu yerda zo'r edi. Agar men baqirma menga. Tahdid qilmaganingda, sen o'zingni har doim zo'rman deb o'ylagansan. Lekin aslida hech kimsan. Sen zo'rmisan? A? Men siz nima qilgan bo'larding? Men senga aytdimmi? Samay keldik, aytdim. Sen kim adingmi? Sen tuzding o'sha rejani. Nima qilasan? Qo'lingni ol. Gapir, yana boshladingmi? Keyin chiqarib qo'yaman, tushundingmi? Yo, qo'lidan kelmaydi deb o'ylaysan, ha? Sen meni oldimga kelib borib qo'rqizamiz, unaq qilamiz. Sen boshlading hammasini. Bir tinsen tuzgan narsa. Nima to'xtab olding? Haydasinchi shaldiro olaver. Hech narsa qilgani yo'q. Haydasinchi moshining. Og'ayni to'r uchun tursangiz bo'ladi-yu. Nimani to'r uchun tursim kerak senga? Haydasan maradimi? Nima xuddan turibsan? Haydada olmasan. Sen bu yoqqa tushib gaplashgin? Voy, sen tushunmadingiz shekilli, mana. Voy, kecha. Voy, nima qilasan o'zing? Arava mahal. Shu arava. Arava nima ekan bu? Bo'ldi, o'zingni bosib ol. Bagajdagi ham bor mana. Bor. Voy, bosim. Eshigi ham bor. Bo'ldi, hozir kim kelib olasan? Kirchi. Mana senga. Qo'yib qoldim. Marras. Kapalaklarni bilasanmi? Ha. Ular bir-biridan turli ranglar bilan ajralib turadi. Juda ham chiroyli. Ularni hayotini bilasanmi? Ular gullarni yash ko'radi. Har doim gullarga qo'nadi. Ularning qanotlari turli xil bo'ladi. Qara, bu kapalakni hozir gullashiga qo'yamiz. Ma'qul. Ha, barakalla. Endi buni sen yasatamiz. Bu kapalakni qo'yaylik. Bu kapalakni ham joylashtiramiz. Bo'pti, berchi. Oppa, ana. Endi mana buni qara chiroyliligini. Voy, chiroyli. Bu kapalak seniki bo'la qolsin. Xo'p. Shunday ekan, bu yerga qo'yamiz. Ana. Yoqdimi? Ha. Qani endi seni navbating. Mana bu kapalakni olib, aha, o'zing qo'y. Xo'p. Aha. Shunday. Ana. Yoqdimi senga? Ha. Chiroyli bo'ldi. Seniki ham chiroyli bo'ldi.
toqqa chiqqanimizda gapilik tutganimiz esingdami? Ularni tutolmay rosa yig'lagansan. Go'zal singlim o'zimmi? O'zimmi mehribonim. Chiroyligim. Men seni juda ham yaxshi ko'raman, bilasan-a, sach. O'zimmi mehribonim. Go'zal singlim o'zimmi? Men ham sizni yaxshi ko'raman, opajonim. Meni yuzim ochilishda gapmas. Seni yuzingni ochilishda hamas. Qo'y, har doim o'zingni oqlab kelgansan, bor-ku, har doim shunday qilasan. Nari tur, ko'zimga ko'rinmagin. Nima? Nima jim bo'lib qolding? Nima jim bo'lib qolding? Gapirmagin, iltimos menga. Birpas jim o'tiraylik, xo'p, iltimos. Sani deb bo'ldi hammasi. Qara, kir ichkariga. Oh, balovda. Sen nima qilyapsan? Mana, mana natija. Mana. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Nima bo'ldi? Mana, mana buni deb bo'ldi hammasi. O'chira ozingni, umuman gapirmagan, qolgan bu yerda. Nima qilyapsiz? Sen deb bo'ldi hammasi. Nima bo'ldi? Ana, u yozib berdi-da, ana. Kim yozib berdi? Kim? Nona, Nona yozib bergan. Hoppa, o'lagar, hech nima tushmaydi. Sen bor deb o'ylagan to'chning. Uf. Ishon, bu ishni san deb qildim. Nima deb baljirayapsan? Munda tushuntiribroq gapirgan. Uyiga bordik, qo'rqib uyiga bordik. Nimaga bordik? Tushuntiribroq gapirdi. To'g'risi, meni aytdim. Sen tushuntirib berish bo'lmasa kerak emas dedim. Ganjadan so'ra. Olim to'ydan so'ra. O'layger mana. Men senga gapiryapman. Chaynalaversam yo tushuntirib berasanmi? Yo'q. Hamma narsa o'sha nonga qolib ketadimi? Sen ko'chada qolib ketaversanmi? Axir bu uni qo'lda katta bo'lgansan. Men sendan nonani olib yuborgim kelmagan. Hatganmi deb? Ali, Ali. Ha, Ali, o'zingni bos. Iltimos. Yo'q, demak mendan so'ramaysan. Tushuntirindim. Demak, men uchun hal qilasan, men aytmayapmanmi? O'zing tushuntirindi. Nima men g'arda yordim. Ali, o'zingni bos. Hammasini seni deb qildik. Nima meni deb qilasan? O'zingni qaytarmoqchi edik, do'stim. Yo, senlarga o'zi kim ruxsat berdi? Yo, sen o'zingdan kim yasab olding? Senga yaxshilik qilmoqchi edik, do'st. O'char chakagini. Nima qilarding borib? Yo'q, meni muammoim umuman boshqa. Xo'p, men bittasi urgandirman. Senlarga nima bor? Ha? Sen nima deding? Olim to'y. To'xta, to'xta. Qanaqa muammo tushunmadim. Urushdim dedingmi? Sen jinni ro'misan, ha? Men boshqichman, bu yerga kelib o'tiribman. Hech kim bu yerga o'z ixtiyori bilan kelmaydi. Qo'ng tushirdim, endi pisib o'tiramiz. Tushunmadim? Qani gapirchi? Hep, bitta xezali asabimga deydi. Meni xayolim qalanu, tasqar opada. Barri bir de yığılganımız zor oldu da. Ey, kim bor? Korun açtık o. Nimalar var zakazge? Hiç bir olmasa bitti bitti koddok veriyorlar bize ki. Eh, esin de mi? Veligo bergen senge Ali, yaşlıginde. Oğırlap mı? Nima farkı var, yaparsan deyin de. Oğırlap mı? Satıp alıp mı? Bölek bölek kalıp yığganımız ko. Esim de, esim de. Kaçandan beri oturup sen de. Kechadan beri o'tiramiz, o'g'limda. Qorin ochdi. Nimasini aytasan? Ochdi, ochdi. Shashlik bo'lsa yerdigan lekin. Menga lekin qochlaring yoqmayapsan. Qoch bo'ldi, bo'ldi. Menga qattiq bilan non bo'lsa bo'lardi. Sen faqat o'shanga arzichan. Yo'q, paytida shu ham yaxshi. Eng asosiysi, Alini yozib bermabdi-ku nona. Shunisi yaxshi. Ha!
جواب بردی قول کیچه میسنگن مدد میشلر دی قمه گنسن باتر دنور گنسی با میدی ما از سیلر دی اسلام علیکم اپا لحظون تقبال ابن مقب یروب سنسا گزیلن قره نما اخبار دی شنسیم با میدی ما شنش گری چون دی ما سانیم دینگی مانیم دینگی سو قویشدی چون دی ما قره بارشلی بار یکان گلنگی قره گلنگی دینگی سو قوی گزنده یه تاب اقلدم نمه قرار دروب سن اشتا سنگ بوله سن من اشنگلی قلاری هم من یه سیلر که تاماشه بوسه قارنم آچیب گت سو ایچکم کلیبت پیتسا باسه زور بولرد قرم ساخ او شپایتلار پیتسا این قزغن اردن یه حاضر بارشه این بیراردم این دی بولدق لاری نرگیز دادست بلان کراشتم پول بیرم انده ده اوی جای یخشی ماشینه بیرم انده ده اشکیم اپ کرب قویم من فقط بیت شرطم بار نرگیزگی عموماً یقلش میسن اونو نترسن دیده اونو ترسنیمش اگر دادست با مگنده گپنی همیشت با ترمستم عصبم قمده چرچنم برشم تغرلسم اکینچشم چخب گلده اکینچسن تغرلسم چونچ چخب گلده چلکشم گتدم از من لیکن نرگز ساند شون چلیکم یا مال آدمی کم من که قنچه بلا لکی وقت باشم گه هنه شو پرگه نمه بار یتمگنگ اونیم علم استد اروب قویدم لیکن نرگز یخش قس حتا سیل لیم من مامالارم گرلش بقادلاری نمانیم قدرگی دردم منم اقشی کرال مدم چونکی پولم یو بویل یعنی تبشرم یعنی کرال میم
Hamayli. Lekin men bilaman. Uchalamiz ham yaxshi odam bo'lib ketamiz. To'g'ri. Bizlar zo'r odam bo'lib ketishimiz mumkin. Men omadim kelib yaxshi joyga ishga kirdim. Aslida bu yerning talabiga umuman javob bermayman. Bitta til bilmaydigan o'qimishsiz, savodsizman men. G'irt qallobman. Shu yerda ham olimta javob berdi. Umartlarcha seni yoningga oldim. O'rtoq komandir, nima deysan? Bir burda nom bering. Iltimos. Noyo. Iltimos komandir. Noyo. O'rtoqlaringni qorni och. Menga nima? O'ylang bizlarni ham. 3 kundan beri ushlab turibsiz. Iltimos o'rtoq komandir. Tergovchi kelsa o'shoqdan turadi. Och qolib ketdi-ku odam. O'la jimotar. Bu ganja. Nima ganja? Nima ganja? Nima bizlar odam emasmi? Nimaga bizlarni mensimaysizlarmi? Mensimaysizlarmi bizlarni deyapman. Ha? Mensimaysizlarmi deyapman bizlarni? Nima bo'lgan? Kimdir eshitadimi bizani? Ha? Ey. Ey, jim o'tir dedim senga, ey. Nimaga jim o'tirishim kerak? Gapir, nimaga jim o'tirishim kerak? Jim o'tir. Hozir borsam. Ha, kelasizmi? Nima qilasiz? Ha, oling. Keling. Ha, ha, kelasizmi? Nima qilasiz? Nima qilasiz deyapman. Oling, keling. Ha, nima qilasiz? Urasizmi? Ha, seni. Qani bitta ovozing chiqsin. Men bu joyga o'tirib jim o'tirgan. Qilar ish qildingmi? Endi jim o'tir. Siz o'zi nima ish qo'yganingizni bilasizmi? Nima uchun o'tirganimni yaxshi bilasiz-ku. Hammasi yozilgan. Turibdi. Kim yozib bergan bilasiz? Men hozir u to'g'risida emas. Men kamerada o'tirgan paytingizda bizni xodimlarimizni so'kibsiz. Siz hech kim qilmagan ishlarni qovuribsiz. Hali bizani tizimda bunaqa holat yuz bermagan. Qattiq haqoratlabsiz. Nima qilib qo'yganingizni o'zingiz tushunyapsizmi? Menga shuni tushuntirib bering. So'kkaningiz to'g'risida. Kim kimni so'kibdi? Ichki ishlar xodimini urib do'poslagan, do'poslaganingiz haqida gap ketyapti. Iqror bo'lishimni xohlayapsizmi? Xohlaysizmi? Men sizga bir cho'pchak aytib beraman. Cho'pchak? Qani? Bir yigit tarixini gapirib beraman. U go'dakligidan qo'liga ketmon olib, oilasini boqargan. Otasidan erta ajralib qolgan bolani gulchi ayol o'z qaramog'iga olibdi. Qo'liga ketmon berib hunarni o'rgatibdi. Yillar o'tib, kichkina bog' o'rnida
millionli bog' yaralibdi. Agar borib ko'rsangiz, jannatni o'zginasi deysiz. Buni zamirida yigitning 20 yillik umri zahmatli mehnati yotibdi. Gulchayon olamdan o'tibdi. Yigit esa o'z bog'idan haydalibdi. U oddiy yigit. Lavozim ham oddiy, ammo uni qalbi buyuk. Uni o'zgalardan farqi oxirgi pulini notanishga bera oladi. Men esa bera olmasdim. Siz ham bera olmasdingiz. Bo'lishi mumkin. Biz unga yordam bermoqchi edik. Yozuvchiga o'xshar ekansiz. Sizni boshqa ishlab tura olmayman. Chunki vaqtingiz tugadi. Nega? Menimi? Ha, sizni. Men o'zi bir pul dardida yurgan bir bola bo'lsam, siz yaxshisi ana u bolani qo'yib yuboring. O'sha haqiqiy insonni. Tushunmadim. O'sha cho'pchakdagi yigit mana shu yerda o'tiribdi. Agar siz shunaqa yigitlarni muhofaza qila olsangiz, men sizlarga 5 ketaman. Ha? Nima dedingiz? 5 tashlang. Tashlang. Sendan yaxshi yozuvchi chiqar ekan. Rahmat. Kulyapsiz do'stimdan. Ketdik. Olimtoy, bu yerdan chiqsak pitsalar bilan mehmon qilaman deb va'da beruvding-a? Qanaqa va'da? Voy, darrov esingdan chiqdimi? Yomon qurumsoqsan bor-ku. Ha, bo'pti. Yo'liga aytdim-da. Eh, Ali, ganja, sizlarni shunaqa yaxshi ko'raman. Sochin ujun hurmazlar gulur suluv dermazlar sargari. Salom do'stlar. Kayfiyatlar yaxshimi? Mana Gulchi buvimiz ishlarini a'lo darajada davom ettiryapmiz. Bugun yangilik bor. Mana hozir yuqoridan odam kelgan, buvimiz o'z ishlarini taqsimlab ketganlar. Ana o'sha ishlar bilan hozir bizni tanishtirish uchun notarial idoradan odamlar kelgan. Men so'zni notarius xodimi Mahmudali Jumanazarovga beraman. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli akalar, ukalar. Bugun sizlarni bu yerga yig'ishimizdan maqsad mana shu bahor gullarining asoschisi Xolida Akbarovnani xotirlash va ularning vasiyatlarini sizlarga yetkazish. Xolida Akbarovna o'zining so'nggi kunlarida bizga murojaat qilib, ulardan keyin bu bog'ni Ali Saidxo'jayevga topshirishni vasiyat qilib ketganlar. Va biz notarial xodimlari 6 oy mobaynida ushbu hujjatlarni rasmiylashtirishni bosqichma-bosqich amalga oshirib boramiz. Ali Saidxo'jayevni tabriklaymiz. Hurmatli xodimlar, sizning mashaqqatli mehnat yo'lingizda omad va zafarlar tilab qolamiz. Bog'ingiz bundan-da gullab yashnasin. Rahmat. Rahmat. Thank you.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Keling. Siz Nargizani amalarimisiz? Ha, men Nargizani ammasiman. Saloningiz juda to'g'ri ketgan, tanilgan salon ekan. To'y boshlab qo'ygandi. Shunga muborak bo'lsin. Bizning salonda eng premium odamlar kiyinishadi. Marhamat. Kutamiz. Rahmat. Menga juda yoqdi. Sizni qiziqtiradigan jiddiy gapim bor edi. Eshitaman. Marhamat, sizni tanishganimdan juda xursandman. Men ham. O'tirib gaplashganga nima yetsin? Boshqa yerga boramizmi? Menga shunisi ma'qul. Juda ham shinam joy ekan. Qarang, tinchgina joy ekan-a. Men sizni oilangizni surishtirdim. Bobro, madaniyatli oila ekansizlar. Havas qilsa arzgulik. Tog'angiz obro'lari juda ham baland. Shaharda hamma taniydi. Shunga sizda insonlar bilan tanishish men uchun sharaf. Shunaqa deng. Qarang-a. Sizni chaqirishimdan maqsad jiyaningiz bir xodimimiz bilan gaplashib yuribdi, ammo bu yigit sizlarga obro' olib kelmaydi. Yaxshi qildingiz bu gaplarni aytib. Siz haqiqiy do'stsiz. Rahmat. Yo'q, sizga rahmat. Buni yetmasam bo'lmasdi. Lekin o'sha ketmonchi yigit ancha balo chiqibdi. Nargizaxon yaxshi joyga munosib. Albatta, yaxshi joyga kelin bo'ladi. Yoshib qo'yingiz bormi? Aslida bu qizning orqasida kim turganini bilganingizda bu savolni berib ham o'tirmasdingiz. Aslida o'zi yomon bola emas-u, lekin boylikka biroz o'chiroqdi. Ammo lekin hamma ko'rpaga qarab oyoq uzatish kerak. Ha. Har kim o'z ko'rpasiga qarab. Buni hali tog'am bilmaydi. Tog'am bilsalar bormi? Eh. Bag'rim ochib ketdi.